Bola yaxshimi, yaxshimi? Kim bolam? Qarindoshlar bilan ko'rish. Ona assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsiz, dorilaringizni ichyapsiz, nima bo'lyapti? Hammasi yaxshimi? Charchamayapsiz, Hali yaxshimi? Charchamayapsiz, yangasi yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qanday yaxshi tug'ib oldingizmi? Tug'dingizmi o'zi nima bo'ldi? Katta bo'lishyaptimi? Shukur tog'a, siz qalaysiz? Dardilaringiz yaxshi yuribdimi? Molalaringiz nima bo'lyapti? Katta bo'lyaptimi? Shukur, shukur, hammasi yaxshi, shukur tog'a. Sen qandaysan, yigitcha, yaxshimisan, charchamayapsanmi? O'qishlaring nima bo'ldi? Yerga tegdingmi, tegmadingmi? Nimaga tegmading? Nima bo'ldi o'zi? Pochta, siz yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Bo'ldimi? Ya nafasim yetmay qoldi, qarindoshlar tugadimi? Yo'q bolam, ana mo'ming keldi. Tur mo'ming bilan ham bir so'rashib qo'y.